Bugün de bazı bir puldorlarımız çıkıp kalışıptı, puldorlar. Puldor, halol, pok, ibodatli odamlar, lekin qandaydir ularni ham bir kayf qilgisi keladi-da. Qandaydir yo'l bilan kayf qilgisi keladi. Endi bular nima debdi o'zlaricha? Chilim chekishni hozir muboh deb olishibdi. 4-ta 5-ta namozxon boylar o'tirib oladi-da, o'rtaga bitta narsani qo'yib qo'yadi-da, unisi navbat bilan og'ziga olib chakib o'tiradi. Va bu mumkin emas desangiz, qora aka, buni tarkibida hech qanday mumkin bo'lmagan narsaning o'zi yo'q. Mana tarkibini o'qib ko'ring deb idishini ko'rsatyapti. Hech qanday buning ichida man etilgan joy yo'q u. Xo'p, shuni foydasi bormi? Foydasi nima? Hech qanday foydasi yo'q. Savobi bormi? Hech qanday savobi yo'q. Shuni birorta ulamolar to'plab olib, shunaqa chakib o'tirganini ko'rdingmi? Ko'rganing yo'q. Ahli ilmlar ustozlarimiz agar shu narsa yaxshi bo'lsa, to'plab olib ulamolar chakib o'tirmaydimi? Yo'q unaqa narsa. Ha, endi puling ko'payib ketganligidan nimadir kayf qilish uchun shuni o'ylab topdingmi endi? Yana dalili nima? Ha, Makkada ham chakar ekan-ku. Makkada zino ham qiladi. Makkada o'g'ri ham bor. To'lyapti o'g'ri. Xohlasang qora toshni o'payotgan paytingda kisa urdi qilib o'g'lab ketib qoladi. Ha? Arafat tog'ida o'g'irlik qiladi kerak bo'lsa. Nima? Makka bizga shariatmi? Makka biz uchun dinmi? Yo'q. Biz uchun shariat Qur'on, hadis, salaf ulamolarimizning aytgan masalalari. Makka biz uchun shariat emas. Ka'batulloh bizning qiblamiz bosh ustiga. Lekin Ka'batullohning atrofida yashayotgan insonlar biz uchun shariat emas. Ularning qilgan ishi ruxsat degani emas, azizlar. O'sha puldorlarimiz chilim chakishni o'rniga Allohni zikr qilmaydilarmi? A 4ta 5ta boy to'plam olib, Qur'on bo'yicha musobaqalashmaydimi? Qur'onni o'rtiga qo'yib, qani falon oyatni o'qidim, sen davom etdi-chi demaydimi? Yoki sen qancha yodlading demaydimi? Halbuki Alloh taolo nima deyapti? Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub deydi. Ogoh boringlar, Allohning zikri bilan qalblar orom topur deyapti. Alloh chilim chekish bilan orom topur demadi. Sigara chekish bilan orom topur demadi. Nasoyni otib olish bilan orom topur demadi. Allohning zikri bilan qalblar orom topur dedi. Bu mu'minning qalbi. O'sha puldorlarimiz Alloh yana ham ziyoda qilsin pullarini. Yana ham boy bo'lsin. Yurtimizda birorta ham kambag'al qolmasin, hamma boy bo'lsin. Lekin bu boylik degani, puldorlik degani qandaydir o'ziga bir kayfu safoni yo'lini topib olish degani emas. Halol pok yo'l bilan, savob bo'ladigan yo'l bilan marhamat qalbingizni orom oldiring, u ibodat bo'lsin.